Ikkala hashar qilganmiz. Otamiz bir gapni gapirganlar. "To'xtalaring shu yerda", dedilar. Uyda katta karton, oppoq qog'oz olib kelib qo'yganlar hashar vaqtida, ayni vaqtida. G'isht uzatardik. Kattaroq baquvvatroq akamiz otadi, u tepadan ilib oladi. Biz uzatib turamiz g'ishtni. "Oq qog'ozga qo'limizni qoqlaring", deganlar. Qoqqanimizda mayda qumchalar tushgan. Unutma. "Shu sanga yetadi", deganlar. Agar g'ishtni olganingda berib yuborsanggina, yana qo'lingga g'isht keladi. Agar qo'lingda g'isht tursa, g'isht bermaydi keyingi odam. Biz qum zarrachalari bilan kompaniya yaratganmiz. Qo'limizni orasida qolib ketgan qumni zarrachalari bilan. Agar g'ishtni olursangiz, o'zimga kerak kerak deb 10 talab olsangiz, nima bo'ladi? Ko'tara olmaysiz, oyog'ingiz tushib zarba bo'ladi, oyog'ingiz latiydi, yotasiz. Ishga yarolmay. Oldingmi g'ishtni, berishing kerak. Zarrachaga ishlasang ham yetadi. Men endi bir-biriga ulashga balki biznes trening unaqa bir gapiradigan odam emasdirman, bilmayman. Rahmat.